Yo, shart emas. Assalomu alaykum, rezidentlarim. To'ytepaga ketyapti. 2 oylik sakkiztaga bitta sakkizta самка ga bitta самец olishdi. Ana, yengi anaqa nima? Quyonchi. Imron? Asalim. Ana, yengi quyonchi, Xudo xohlasa, To'ytepaga ketishyapti. Anu qo'y anaqasida aytishadi, sizlar qachon kelasizlar deydi-yu. Barakasini bersin, o'zidan ko'paysin iloyim. Ikkita xayolparast bo'lmanglar-da, haqiqiy quyonchi bo'linglar. Умный кролик dan ham ketyapti, Xudo xohlasa. Orqaga qo'yib yuborsak bo'larchi o'sha quyonlarni. Quyonlarni bu yoqqa. Ha, ani yemlarni nariyoqqa qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, rezidentlarim. Mana buni qaranglar. Bitta joyga оптом ga sotildi. Alloh barakasini bersin. Chiqib ketmasa bo'ldi. Bitta voylarni ko'rdinglarmi? Hozir sizlarga ko'rsataman. Bittasini olib. Hozir qaranglar. Ham chiroyligini qaranglar. Baranchani ko'rdinglarmi? Оптом ga sotildi. Alloh barakasini bersin.